Yerevan'da kuchli portlash sodir bo'ldi, qurbonlar bor. Armaniston poytaxti Yerevan'dagi Surmalu savdo markazida portlash sodir bo'ldi, qurbonlar bor. Bu haqida Armaniston favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmatiga tayanib RIA Novosti xabar bermoqda. Surmali savdo markazida portlash ro'y berdi. Yong'in chiqdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra qurbonlar bor, deyiladi Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot kotibi Ay Kastanyan. Biroq qurbonlarning aniq soni haqida ma'lumot berilmagan. Kastanyanning so'zlariga ko'ra, voqea joyida o't o'chirish va qutqaruv guruhidan iborat 6 ta ekipaj ishlamoqda.